Assalomu alaykum qadrli do'stlar, sizlar bilan Tangirov Sanjar. Demak, bugun internet download menejerini qaytadan yangilaymiz. Ya'ni o'zbek kinolar yoki kliplar skachat qilish uchun bizga har doim internet download menejeri yordam berib kelgan. Ko'pchilik muxlislarimiz ta'kidlashicha, bugun internet download menejerlari ko'pchiliklarda ishlamay qolgan ekan. Demak, qanaqadir parollar yoki sotib olishlarni so'rayotgan bo'lsa, bugun yana bepul qilishni o'rganamiz. Demak, biz eski download menejerini o'chirib tashlashimiz kerak bo'ladi birinchi o'chirda. Demak, birinchi mana bu yerdan internet download menejeri o'chirib tashlaysiz va kompyuteringizga perezagruzka beriladi keyin. Kompyuterga perezagruzka berib bo'lgandan so'ng esa mana bu ssilkaga kirib qaytadan skachat qilib olamiz. Skachat qilib olgan faylni mana bunaqa zip WinRar'da tushadi, ya'ni WinRar'ni ochamiz qaytadan. Izlichini fayl qilib ochganimizdan so'ng esa mana bunaqa izlichini fayl qilganimizdan so'ng mana bu papka chiqadi. Demak, papkani ochamiz va bu yerdan mana buni ustiga 2 marta bosib dali knopkasini bosib tashlaymiz faqat va bu ustanovka bo'lgandan keyin esa kompyuteringizga yana bir marta perezagruzka ketadi. Yodingizdan chiqarmang, kompyuteringizga yana bir marta perezagruzka ketadi. Perezagruzka bo'lgandan so'ng bizni ekranimizda mana bu paydo bo'ladi va bu yerda endi bizda qiladigan ishimiz birinchi navbatda mana bunga bosamiz, mana bu yerga va internet download manager so'zidan chiqib ketamiz, vhodni bosib. Chiqib ketganimizdan so'ng mana buni ustiga bosamiz, svoystva, mana bu yerga kiramiz va mana bunga mana bu yerda bosamiz va ko'rib turganingizdek ichidagi bizga programmalari ochildi. Endi boyagi papkadan crack so'ziga kiramiz va mana buni ko'rib turganingizdek turibdi. Bu yerda copyright qilib olamiz va bu yerga olib kelib vstavit qilamiz. Mishka yon tarafini bosamiz va vstavit so'ziga bosamiz va mana bu yerda zaminit qilamiz. Demak, zaminit bo'ldi. Yodingizdan chiqarmang, mana bu yerdan vhod bosib chiqmasangiz bu narsa zaminit bo'lmay turaveradi. Demak, zaminit qilib olganimizdan so'ng esa hamma narsani ikkita bosib chiqib ketamiz va mana bunga yana kiramiz va bu yerdan tekshiramiz endi. Demak, biz registratsiya qilingan insonlarga o'tdik, ya'ni registratsiya bo'ldi. Demak, hamma narsa joyida. Endi tekshirib ko'ramiz. Bironta brauzerga kiramiz. Masalan, menda Mozilla Firefox. Mozillaga kirgandan so'ng mana bunaqa narsa chiqadi sizga. Razrishit ustanovkaga qo'yamiz, prodolzhit so'ziga bosamiz va perezagruzit Firefoxga qo'yamiz. Ko'rib turganingizdek, perezagruzit Firefox qildik. Endi esa bironta bir kino yoki biron nimani skachat qilishga harakat qilamiz. Aytib o'taman, usfilm.ru saytida juda yaxshi kinolar bor va har xil kinolarni topishingiz mumkin, yangi o'zbek kinolar yoki bironta narsalar. Men aynan YouTube'ni ko'rsatmayman, chunki YouTube'dan skachat qilib ko'rsatish zapreshchona ekan, men buni bilmay qilgan edim. Demak, bironta bir kino ko'ramiz hozir. Masalan, aytaylik, bironta hind kino. Hayotda hamma narsaga. Mana shunga kiramiz kinoga. Demak, hozir qo'yib ko'ramiz. Demak, ko'rib turganingizdek, internet download menejerimiz ishlamoqda va hammasi joyida. Aytib o'taman, men sizlarga hozir ko'rsatgan internet download menejerim bu eng oxirgi model, ya'ni hozir ko'rasiz. Internet Download Manager saytiga kiramiz va mana bu yerda ko'rib turganingizdek 620 eng oxirgi modeli. Demak, adashmasam bizda ham eng oxirgisi mana 620. Demak, 620 hozircha eng oxirgisi. Demak, bizda eng oxirgisi crack qilingan papkamiz, ya'ni bepul. Bu bepul degani anchagacha siz kinolarni skachat qilib yurishingiz degani. Demak, bugun qanaqa qilib yana crack qilishni o'rgandik mana bu internet download menejerini. Sizlar bilan Tangirov Sanjar bo'ldi. Kerakli savollaringizni albatta kommentariyaga yozib qoldiring, videolarimizni kuzatib boring. Xayr, sog' bo'linglar.